Да. Так, значит. Демай. Акс итреш. Харбар инсон. Харбар вазир. Даже вот хуй. Сызы кимис. Бусызой хайолиз акса. Сызы турмуш ортағы зеки нишию, гепрышию. Сызге буген муносабаты. Сызы узизге ниспеттен буген муносабаты акса. Да. Атроф сізге қайсы мұнасабатты болса, сіз өзізге худышу мұнасабатты сіз дегені. Хеч қанақа бетті наказание, яки шо сынауда бұям, хеч қанақа йоқ сынау хайатта. Хайатта фақат сіз ой хайолез нәтижесі бар қалас. Вот есізді қосын, сынаулы білен чәлкештіріп үрмен. Мәне ем ота онам шынақа көп етшір, біз болалығымыз ашында қосқам, сынау бұям, енді німі дейсен, болалығын да. Вот, да. Да. И вот, ұлай амашын үшін үшкенден кейін, хайотын шында қосгетіріп та шалышты да көп нәрседі. Вот, например, қазір мәне кече ем кәкрас үшіраштығды. Адамда, ойымда ұшынақы кәпештімі, неге шынақы, маңы бошымге, неге керек екен бұл, нема язып ма құдаға, деген нәрсе еғыш, өлі білішеді, што, өзгердірсе өзгерді. Ені ойыма ұшынақы дейдеген бүгінде, она мұнда да бетеді. Йо, өзгердір алмадым, кече сорама, әне өзгердір алмадыз? Йо, өзгердірсен білімін, нәтиже болышыны, қымадым да, то есть, көрес ма, айбілем әптілі ұжық чекемін. То есть, өлі ішлемеген лечтан, o'zgarmagan. Onam 63 yoshda. Yosh ayol emas. Nima deydi? 40 yoshdagi-da tez o'zgaradigan. Nima aytmoqchiman? Mani ota-onam kimmaksa? Mani. Ammo ularga kelib bugundan boshlab hammamiz duxovni bo'lamiz demaganman. Yo'q, конечно, boshda попыткалар bo'lgan. Ну, то есть, voy, давайте, ona unaqa qiyin yasha men degan narsalar bo'lgan, lekin o'tqizib qo'yib ishlamaganman demoqchiman-da. Turmush o'rtog'im bilan ham aks etyaptimi sizni? Сізді фарзандыз Африкада яшасы ем әксі етіп отыр ұрады. Чүнкі ұл сіз білән ұлайынген. Понимаете? Біз әкіч қачан ұзылмеймыз. Әгер біз қоқладығымен бір-бір инсан білән ұланышы, телефонды дау берейді, пожалуйста. Все, біз әуже ұлан ұлайынген бұл қаламыз, қардайым. Чүнкі айнықса фарзанд, ата-анаға қалбан ұлайынген болады. Оны қалбыдан полный ұлайынген болады. Фарзандты қалбы, чүнкін ота сезгінші, она сезі болады. Сезген мысалы, фарзанды кені мәдір болса. Оны ұшты пірчіліп кетеді, а ота өзіні болады дейші мүмкін. Оны қыпайтты, оны өзіні болса, оны болды, ұшы сезі болды, не мәдір бұген боласы білін. Да? Байтыму. Сізі қайна оңыз, сіз емін көрген? Яши? Да? Бұла қамасы? Aksiz bo'ladi. Ya'ni shundoq qaynona beriladiki, sizni xuddi o'zingiz bo'ladi. Конечно, ozgina utrirovana, ya'ni ozgina ko'pirtirilgan holatda bo'ladi. Ну, mana masalan, ну, misol uchun, siz tishingizni yuvasiz-da, lekin bolangiz вообще yuvmaydi, yomon ko'radi. Shunaqa paytda masalan, onalar aytadi, "Men yuvaman-ku, nimani aks ettiryapti?" Ну, misol uchun, men aytaman, siz Әйінді юмастан қақа бараманды бұйуасыз, ауылап шы юмейді, сал көпіртірілгені. Да? Йоки, етшеді, маң тұрмыш ортағым шыны қызықны, падар қолшы яқшы көрәді, өзіні кейінтірші яқшы көрді, но бұроге бер алмейді. И маң әмшін әйтемі, сіз ам зықна, сіз өйті, аман қымын маң көніғы, маң ойлы үшін, әйтемі, сіз керейлігі үшін қылас, қалбанмаз. Леке ічізді, ай, яна рас қодып қылас, тұғыр ма? Ән дейді. Ну, вот ошаны алып көрсеті бер бәтті. То есть, аксеттірілім бәткенді, қалбездегі асыл ой хайолы аксеттірілінады. Бір қылды моментально аксеттірілінады, бір қылды сал вақыт отып аксеттірілінады. Масалан, сіз магазинге кірдізі, сізі қоф алышты. Сатучы жақы чықып тұрганы там, немадыр болды, қоф алышты, да? Бұ дегені қазір шұпайтты жақылыз шықып тұруды дегені маз. Бәлкім шына қадыр, бәлкім ұна қамастыр, оны білмейміз. Ол қар дайым қар қал. Бір қылда болады, ұмуман агенді қайоткен іспаттан қазір раздыражонның едейіз, ұмуман агенді жақылыз шықып тұруды, ұшаны көрсатты,
Yoki bo'ladi, aynan shu moment zirillab turdi, shuni ko'rsatdi, u ham bo'ladi. To'g'ri, buni ayta olmayman. Demak, shunday bo'lgan, demak, bunday bo'lmagan, demak, hammada har xil jarayon. Lekin nima bo'lganda ham baribir sizning xayolingiz natijasi ko'rsatilinadi. Tushuntirib beraldimmi? Hali davom etamiz, keyin savollar bo'ladi. Значит, erga tegolmayotgan ayollar. Erga tegsa, erkak kishi bilan chiqisholmayotgan ayollar, yoki ko'p ajrashadigan ayollar, yoki bir marta ajrashgan ayollar, yoki umuman erkak kishi bilan til topisha olmaydigan ayollar. Yoki xuddi shuni erkagi-da, xuddi shu qozi hisoblangan narsa, lekin erkak kishi haqida. Bu nimani anglatadi? Nimani aksi bu? Chiqisholmayotgani, demak, o'sha ayol yoki shu erkak da birinchidan o'zini tan ololmayapti, nimanidir o'ziga nisbatan yomon munosabat va ayollarga nisbatan. Ya'ni qandoq tushunsa bo'ladi, nima aks ettirilmayotganini. Vot qarang, xo'p, aks ettirish qonunini tushundik. Endi uni korreksiyasi bor. Da? Vot qandoq tushunsa bo'ladi, aynan sizga hozir nima aks ettirishayotganini. Yozib oling, aks ettirish korreksiyasi. Diyor, hozir korreksiya aytganimdan keyin bir ikkita misol keltirasizmi? Sizning hayotingizda ko'p edi-da. Eslasam. Eslab turing, hozir gapiraman-ku, может волна придёт, да? Korreksiyasi, да? Qandoq qilib korreksiya qilsa bo'ladi? Hozir tushuntirib beraman. Qo'rqmang, bu katta mavzu, bu mavzuni bir xilda 2 kun ham o'tadigan bo'lib qolganmiz. Oxirgi paytda 2 kunga cho'zilib ketadi. Tushunib olmaguningizcha dalish ketmaymiz, undan xavotir olmang. Qarang. Вот siz ну, misol uchun sizga turmush o'rtog'ingiz farqi yo'q, yo ayol yo erkak farqi yo'q. Hozir erkaklarga ham ayollarga ham tegishli. Ha deb aytaveradi. Masalan, ovqat o'z vaqtida qilmaysan, ma'mun o'z vaqtida, nega hamma joy kir, nega yig'ishtirilmagan, oyoq kiyimlarga qaramaysanmi, nega ulgurmaysan, o'zingga qarab yur, qayerga qaravasan, qanaqa ayolsan yoki qanaqa erkaksiz-da? Ну, mana shunaqa gap ko'p-da? Вот shuni qandoq korreksiya qilsa bo'ladi? Demak, biz sirasi tushunishimiz kerak. Men xuddi shundoq o'ylayapman. Ko'ylab o'tirmang, o'ylamayman. Bir marta ham kelmadi, chunki bu ong ostida bo'layotgan bo'lishi mumkin. Siz anglab ulgurmayotgan bo'lishingiz mumkin. Ko'ylasizchi, vaqt ko'ylashga ketib qoladi. Nima dudim, qachon dudim, nimani aks ettirdi? Men maslahat bermayman qidirishga nimani aks ettirgan. Fakt qabul qilasiz. Demak, men hozir shundoq deb o'ylayapman. Qabul qiluring, bo'ldi, tushunarchunmas qabul qilish kerak. Да? Bu birinchi yo'li. Qabul qildingiz. Aytasiz, men, demak, hozir xuddi shundoq o'ylayapman. Xuddi shu tarzda. Farqi yo'q kim to'g'risida. Sizda shu to'lqin chiqyaptimi? Siz shuni olasiz. Endi o'sha farqi yo'q kim to'g'risida. Kim to'g'risida, kim haqida, qandoq-da? Hozir tushunib olasiz. Shu o'zimiz to'g'rimizda bo'lmasa-da shu. Boshqalar to'g'risida bo'lsa-da yaxshiroq. Qabul qilinadi bunday odam. Hozir tushunib olasiz, просто kritika katta-da bizda o'zimizga. Какое кольцо? Demak, qarang. Qabul qildingiz, qaraysiz, kimga nisbatan shunaqa o'ylayapsiz? Albatta, hamma xayol o'zimizdan boshlanadi, har doim. Lekin bir xilda shunday bo'ladiki, o'zimizga bo'lganiga o'rganib qolganmizda o'zi. Lekin boshqalarnikini tezroq his qilamiz, tezroq sezamiz. Shuning uchun ham mana shu bo'yotgan bo'ladi. Ya'ni, men o'zimni yomon ko'rishimni sezmayapman, lekin erimni yomon ko'rishini yaxshiroq sezibman-da. To'g'ri, masalan, men o'zimni yomon ko'raman, qalban nakazovat nima edi? Ko'p jazolayman, lekin turmush o'rtog'im sal ovozini ko'tarib qolib jazolasa,
yo'q senga bugun. Bormaysan hech qayerga. Bormaysan o'rtoqlaring bilan uchrashuvga deb qolsa, men uni faqat sezmanda. O'z turmush o'rtog'imsiz ham bo'larim bo'lib o'zimni jazolab yuribman, uni sezmayapman. Nega sezmayman? Ko'pincha aksariyat holatda bolalikdan qolib ketgan narsalar bor-da, bolalikdan o'rganib qolgan narsalar bor. Уже u bizga o'rganish bo'lib qolgan, biz uni sezmay qolamiz. Понимаете? Tushundingizmi? Shuning uchun birovnikini sezamiz. Сразу сезамиз. Shuncha aytishadi, birovnikida cho'p ko'rguncha o'zingnikida xoda ko'rma. Borish shunga o'xshagan gapda. Вот shu o'sha to'g'ri gapirilganda, birovnikida o'sha cho'p ko'rdingizmi, sizda уже xodasi bo'ladi-da uni. Endi sizda bo'ladi. Ya'ni demak, mani vazifam, agar men bu munosabatni xohlamasam, men o'sha xohlayotgan munosabatni o'zimga nisbatan boshlayman. Da, korreksiyani davom ettiring. То есть o'zimga nisbatan boshlayman va atrofdagilarga beraman. То есть mana qarang. Birinchisi siz tan oldingiz, to'g'rimi? Aytingiz, demak, men ham shunaqa deb o'ylamanman, dedingizmi birinchisi? To'g'rimi? Shunaqa dedingmi? A ikkinchisi siz уже qidirib o'tirmaysiz nima, o'y xayol nima? Nima masalan, umuman olganda vaziyatni qanday nomlardingiz? Umuman olganda, misol uchun, behurmatli deb nomlardingiz. Masalan, bitta ayol aytdi, qanday nomlaysiz umuman olganda, mana shu eringiz sizga bo'lgan munosabatini dedim, men erim uchun lattaman dedi-da, men shunday nomlayman dedi. Xo'p dedim, demak siz o'zingiz uchun lattasiz. Ну, endi, конечно, uni tan olish qiyin. Сразу-да? Vaqt kerak. Men aytdim, просто hozir ham do'ring dedim. Xo'p, do'ring. Shu ishlardik. Agar hozir sizga yo'qsiz turib qolamiz dedim. Tushunar tushunmas bo'lsa ham boshlab turaylik nimadandir-da? Ha, dedi, mayli, o'zim uchun ham latta turman dedi. Demak, dedim, o'zingiz uchun kim bo'lgingiz kelyapti? Menga erim yaxshi munosabatda bo'lishini, mundoq tsiniz qilib bo'lishini. Men aytdim, siz o'shani eringizga berasizmi? Da? И men даже ularga zadaniy berganmanda bitta ayolga aytganman, siz eringiz bilan gaplashayotgan paytda bildirmasdan turib bolalaringiz syomka qilib olishsin deganman. Aytib qo'ying bolalarga shu men sezmagan paytimda qilib olinglar deb. Menga olib kelgan, men ko'rdim o'sha gapni. Ha, nima? Ya, bu yoqdagi vaysaj bu gap emas, bu gaplashish emas, bu vaysajda. Ну, mayli, men oddiyroq odamlarni aytaman. Ну, shunday odamlar borki, yaxshi munosabat orqali ham ichidan chaqib, o'yib o'ldirib ham qo'yaveradi. Bor-ku shunaqalar. Вот, например, bu yoqdan kultura davom etaveradi. Да, madaniyat. Bu yoqdan hammasi normalmi здесь? Всё, bu yerda bilinmaydi. Или, например, men o'rtog'imgacha anaqa eri molodets deb mashina olib beribdi. Bu nima degani? Ты тупой. Вот он молодец. Сан идиот сам, но у молодец. Endi o'shandan keyin nima qilish kerak er?